Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Jabalur Rahman. 37-90. Mana aka, Jabalur Rahman dedingizmi? Rahmat tog'i. Rahmat tog'ida Arafat maydoni. Demak, Arafat tog' degan narsa yo'q, ha? Rahmat tog'i bor. Rahmat tog'ini o'rtasi shu Arafat maydoni. Ya'ni hajga kelganlar bo'lsa yoki hajga kelmoqchi bo'lganlar bo'lsa, mana shu maydon belgilangan maydonning ichida siz hajga kelgan vaqtda kirmaydigan bo'lsangiz, shu vaqt belgilangan, ya'ni peshindan to quyosh botguncha deymizmi? Haj bo'lmas ekan. Ya'ni tog' emas, shu maydon belgilangan ekan. Shu yerga hozir olib keldik. Umrani shartlarida yo'q bu narsa. Ya'ni umrani shartlarida umra bo'lmaydi degan narsa yo'q, Arafatga kelmasa. Faqat bu hajga kelmoqchi bo'lganlarga tayyorgarlik va nomi bilan Rahmat tog'i nomi bilan o'zi aytib o'tilyapti. Bu yerda duolar qilinsa inshaalloh ijobat. Bu yerda ham duolar qilinsin degan maqsadda olib keldik. Umrani shartlarida yo'q umuman. Ko'p odam kelgan bu yerda. Ketdi. Ba'zi bir o'rinlar bor ekan. Bularni ham video davomida sizlarga aytib, ko'rsatib o'tiladi. Juda katta maydon-a bu yer, Umar aka. Necha gektarlar taxminan? Ana gektarni bilmasam yo'q. Bilmaysan? Lekin millionlab odamlar sig'dira oladi. 5 million odamsizlar. 5 million? Bu yerga hajga kelmoqchi bo'lgan odamlarni anaqasiz bejiksiz kirgizmaydi-ku-na? Umuman, bejik yoki qo'lida brasleti bo'ladi. O'zi Face ID bilan olib turadi o'zi. Odamlar kelganda kameralar Face ID dan olib ajratadi, ahrollar ko'rib turadi. Xuddi haliga yo'lda peravalda chiqayotgani bor-ku, qarzdorlar deyapti, yurtdi shu yerga Face ID ko'rsatib turadi va anaqa kirishda ham eshikka braslet bilan bosarib turib eshik ochiladi. Keyin kirgizadi. Shuni hayman deydi, masalan, umra qilgani kelib turib katta hajga kirib ketish mumkin emas, umrani pulini desa mumkin emas. Alohida to'lovi bor, to'laydi, keyin kirib qila olmaydi. Demak, hali o'zi shunchaki kelib haj qilib ketish juda ham mushkullashish ekan. Oldingida qani qochib kirib olishlari yo'q-da. Ha, o'zi masalan, Face ID to'liq yopib turadi. Biz bir ham jo'nata olamizmi hajga? Albatta, inshaalloh bir ham jo'natamiz. O'tgan yili 50. O'tgan yili 170 ta. Ha, 170 ta joy qilingan, ha? Siz xohlasa ko'proq qilish harakat qilamiz. Yil yana ko'proq qilish harakat qilamiz. Haj bo'yicha ham, demak, aloqangiz chiqishyapsizmi? Albatta. Taxminan necha pullar bo'ladi o'tgan yili? O'tgan yili 8654 bo'lgan. 8654. Yil hali bizga munosib kelmadi. Necha oy, necha qancha vaqt bo'lamiz o'zi hajda? 40-45 kun bo'ladi. 40-45 kun. Bo'ldi, turib kirib olishimiz kerakmi? Biz ham 2024 yilga niyat qilganmiz. Birgalasi kelamiz, xudo xolasa. O'zi kelasizmi? Albatta. Qarata qas kelyapsizmi hajga? Mashinada bo'laman. Yo'q, ketmayman. Da. Pastala tog'a Madinada yashamoqchi, Madinada qolib. Umar aka Makkada qolmoqchi. Xudo xolasa men tez-tez kelib turaman. Hozir mana noyabr oydamizmi? Xudo xolasa yanvar oyida ham kelaman inshaalloh. Keyin bahorda kelaman, yozda kelaman inshaalloh, kuzda shunaqa qilib. Bu setka qilib qo'ysizmi? Setkalar yo'q edi. Ya'ni namozlarni qo'shib o'qish ham faqat shu yerda mumkin-da? Faqat shu yerda mumkin. Bizda hali safarga chiqqanda qo'shib o'qib beraveradi, unaqa yo'q. Faqat bu ham faqat Arafa kuni Arafat maydonining ichida xolos. Tashqarisida u ham mumkin. Maqsad nima? Vaqtdan unumli foydalanish maqsadida. Ko'proq duo qilish. Ko'proq duo qilish. Demak, shu vaqtda namozdan ham ko'ra muhimroq duo qilish. Albatta. Shunday. Shunda bu qo'shib o'qishlik qanaqa bo'ladi desa, haliga asrda shomga qo'shib qo'ymaydi. Peshin vaqtida asrda qo'shib o'qib oladi peshinga. Shomni o'tkazib yuboradi-ku, xuftonga qo'shib o'qib oladi. Ya'ni shu Muzdalifaga o'tganda namozni o'qib uxlab oladi, damini oladi. Haj bo'lish uchun qancha vaqt bo'lishi kerak o'zi bu yerda? 1 soat. 1 soat. Qaysi vaqtdan qaysi vaqtgacha? Farqi yo'q. Shu nimadan peshin bunday olsa, shu peshindan keyin to shom paytigacha kirib qolsa bo'ldi. Peshindan to shom paytigacha kirsa, inshaalloh haj bo'ladi. Bu yerda askarlar o'rab oladi bu kuni. Matonga chiqdi, matonga kirasiz. Mana uklon bor ekan. Shunaqa hurmatli obunachilar, kelinglar, inshaalloh juda zo'r joylar. Bitta o'zim ko'rsatib qo'yarasiz, issiq. Albatta. Albatta, shuni hammamiz. Tak. Shunaqa. Endi bittik obunachilarimiz yozibdi, videoga olib yura olmasdan ibodatingni qildi.
İnşallah biz ibadetlerimiz joy-joyda qilyapmiz. Biz özü blogerimizni özingizlar bilasizlar. Video chiqarganimiz uchun biz tomosha qilasizlar, to'g'rimi? Biz endi ishimiz yo'l yo'lakay, ham ibodatimizni qilib, ham videomizni olib ketamiz-da, uni hali to'y tushuninglar, keyin biz alhamdulillah bu yerga ko'p kelamiz. Ya'ni inshaalloh har faslda inshaalloh 2024-da uy olamiz. Men o'zim maqsadlarim qatoriga 2024-ga uy olishni ham qo'shganman. Inshaalloh uy olganimda sizlarga chiqaraman. Ya'ni Makkadagi uyimizni ko'rsatamiz inshaalloh. Birinchi Makkadan olaman. Keyin Madinadan ham uy olish maqsad qatorlarida bor. Shunaqa. Bu bizi ziyoratchilarimiz, mana shunaqa kiyimdagilar ziyoratchilarimiz bizi. Assalomu alaykum assalom. Ziyoratchilarimiz. Assalomu alaykum, tatmasmi? Tak. Tatmasmi amakin? Yo'q, rahmat. Tatmasmi assalom. Assalomu alaykum, bu bizi ziyoratchilarimiz. Qolasmi, tatmasmi? Oluyor ki ama gene. Ya ona korkutmayın ya. Ona korkutmayın ya. Drama, drama, drama. Peki bunun aklı şaşırmaz. Bir, vakti koyanda bu yerdeki maşinikler hakkında hem gapir ötmekçiydim. Şimdi hemen cahide yakışı yaman adamla bugün singeri Allah'da şu Peygamber Aleyhisselam'da tuğulgen özgen şehirlerde Mekke'de hem Medine'de hem meşenikler topladı. Yani hazır şimdi adam köpeyip gitken adam köpeyip gitkenden ki ilaçsız bu kaladı. Yani siz aldığınızda gelip özlerine zor kıyımlarda gelip zor maşinlerde gelip sizden maşin pul soruyordu. Aynen Özbeylerden köpürüyor. Çünkü Özbeyler köyünü boş. Haliga icha sarafan ko'tarib kelsam pul berib yuboradi-da. Shuning uchun ular endi buni sezgan, chunki o'zbeklar ko'p keladi. Dunyoda Alloh xolam 2-chi o'rinda turibdi hozirgi vaqtda o'zbeklar eng ko'p borish bo'yicha. Ya'ni biz o'zimiz, ya'ni akam o'zi, masalan 1 yil ichida adashmasam 10 mingga yaqin odam jo'natibdi. 1 yil ichida 10 mingga yaqin. Tasavvur qilasizmi? Endi u firmalar, minglab firmalar bor. Ko'p odam keladi. Shuning uchun men shaxsan o'zimga kelib, shunaqa bir chiroyli kiyim kiyib olgan, chiroyli suratdagi bir qaraganingizda haqiqa mo'minni timsolini beradigan inson kelib, dadasini kasalligini va pul kerakligini aytdi. Endi qadan bir tanigan tushuning desangiz, Google Perovchi orqali gaplashdik. U kelib o'zi biladi-da, endi Google Perovchi bormi deydi. Endi men tushunaman bunaqa narsalarni. Shunaqa qilib gaplashsak, bu shunaqa holatlar bo'lsa eslab qolinglar, yozib qo'ysanglar ham bo'ladi. Asosan buni yoshlardan ham so'raydi. Shunaqa odam kelib sizdan pul so'rasa, finish degan so'zni ishlatib qo'yasiz. Eslab qolinglar yoki yozib qo'yinglar, finish. Shu so'zni aytganingizdan keyin o'zi yo'qolib qoladi, o'zi ketadi, chunki bularda anaqasi finish. Endi bu nima ma'noda anglatishini to'g'ri so'ravermadim. Menga akamlar shunaqa deyishgan edi va o'zimga shaxsan kelib Madinada, ya'ni Masjidul Nabaviyda o'tirganimda shunaqa qilishdi. Bir qator aytib qo'ygim keldi. Chunki bekordan 100-200 riyallarni bervermanglar-da, chunki 100-200 riyal degani 500-600 ming so'm degani. Buni o'rniga miskinlarga beringlar. Allohdan so'rasanglar, miskin odamni o'zi yetkazadi. Miskin deganda ham miskinga ham endi misol ovqat pulini beriladi-da. Ko'proq pul bersangiz uni kasb qilib olishi mumkin. Birodan pul so'rash yoki sadaqa so'rash endi yomon desak bo'lmaydi. Lekin kasb qilib olish yaxshi emas. Bu amakilar nimani qo'li ko'tarib yurib tushunmay qoldim-da men. Kim umar ekan men yo'qotib qo'ydim. Tak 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 tak. Umar ekan men yo'qotib qo'ydim. Qay ketib qoldi. Men savollar so'ramoqchi edim. Odam ko'pigini qarang. Ana men tog'da tomonda ham o'tirishadi. Mana shu tog'da o'zi Jabalur Rohma. Rahmat tog'i. Ya'ni Arafat maydonida turibmiz. Arafat maydoni mana shu yerlar. Xo'sh, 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 xo'sh. U yerda kelyapti. Mana Umar akam keldi.
اسم ساعت من اسمه؟ بیارد مثال چون خوب که اتماعش بگیل لباسه ده مثال برو مرگه دیلی؟ اصبر دیران برمیده من؟ برمیده نمه بیارد با مثال؟ اصبر بیارد چون بیارد رخصت ما اومه آلب آلب اقامه دیده اقامه یشب یشب دید مثلا 200 50 بین دولار یا 240 بین دولار 240 بین دولار یا Şimdi, bir yer geldi. Yaşaslıkken anıma kuvası buladı. Dokument kuvası buladı. 250 bin dolar. Şunda bu kişinin namıya döken asla buladı. Uy kursa buladı. Mehmahana gelsinseler. Ha, onun geçe onu akılanmıyordu. Hatta uyan satı olanmıyordu. Fakat aşı ikrama bilen yerin sonra icra getirse buladı. İcra getirse buladı. Ha? Demek ne günahı ya? Maksat değil mi şimdi buladı? Ne günahı mı gelmişsiniz? Mesela kim kemiydi beyge? Mesela anta. Ha. Benim anlatılmasın ki kim olasın da beyge. Hemme kim olasın. Halege, keyin bunlar kız vermeydi. Araplar. Kız vermeydi. Adamlar ki kız vermeydi. Kız olur adı. Kız olur adı aleyken ha. Kızlar verişmeydi. Sebep halege. Millet çıranı olur. Yani ne dedi? Millet bu zor gitmesi gibi için miydi? Zatı. Şuna kadar. Lekin bizden kız olur adı ve kızların mahrı hem kummat buladı. Aynen Özbek kızları. Özbek kızların mahrı. Maharda Arap kızlar mahrumu bir hıl bulardı kaçtı. Niye için dese? Çünkü bizden Buhari'ler, Termizi'ler bulu kalış ihtimali yukarı. İnşallah. Çünkü vakti de din merkezi bu yana. Şu gibi değişken adamlar ham, özü ham, ayağı ham çünkü layık buluşluk kereye de evvela. Bizge bunlar, bizge dünyada ihtimali başkası da. Lekin biz başkası. Doğru. Hazır lekin ko'p aksariyat bizi o'zbeklar juda uyaltirib qo'yadigan holatlar bo'lib qolyapti-da. Ancha fikrlar o'zgarib qopti bizga nisbatan. Chunki o'tgan o'zingiz kelganingizda ham, ya'ni oldilar kelganda ham Al-Buxoriy desiz, juda bir boshqacha kutib olib holatda bo'lardi, lekin hozir xafa bo'libdi-da. Bitta odam aytib beryapti. Men Al-Buxoriy avlodidanman, menga kamaytirib berasan deb tortishdi-da bitta arab bilan. Juda xafa bo'libdi-da keyin u arab aytibdiki, Al-Buxoriy avlodlari deydi, naborot pul qo'shib ketar edi bu yerga. Hozir ta'assuf to'lashyapti, nomidan foydalanib deyapti-da. Shunaqa. Bu qanaqa bu toqqa chiqishyapti? Bu nima? Ya bu yerdan maydonda chekiram. Shu yer Jabarov Rahmat tog'i shu bo'ladi. Qaysi Rahmat tog'i shu? Shu eng tepadagi to'lmicha izlanib turibdi-ku. Hozir yaqinlashtiraman. Masha. 1.5 Adam aleyhisselamla hava anamız şu yerde görüşken. Ha. 300 yıldan. 300 yıldan ki yerge çükenden ki. Ha. Şu yerde Allah onlarda tövbesini kabul ediyor. Ha. Rahmet dağılır. Yani Allah da rahmet dağılır. Rahmet dağılır. Verdi adı fakat dua kılın neden namaz okulmuyor? Kız peşin geçe ketep kegen Kızıl Deniz gibi oramız ha. Peşinde haramda oku oramız. Çıralı kılıp. Asaqa. Ha, biz obuna chiroq. Mashhur do'st qanday mazaq qilsa kerak? Bu yerda mashina kelganda ko'rsa kerak. Biz mana mazaq qoryapman. Bu tomonda nima bor? Mashallah. Mana odam hozir mana qas chiqyapti-ku. Ha. Tepiga chiqqaningiz zina borligini ko'rib qolasiz. Bu tomonda zina bor, bemalol. Betan qiynalib chiqmasdan natoman. Qiynalib chiqqan. Zinadan chiqqan ma'qulroq, ha? Albatta. Mashalloh. Chunki tayyor zina bor-da, biz endi mashaqqat qilish kerak, lekin tayyor zina qo'yilsa mashaqqat qilishar. Ha, hali aytadi-ku. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam darajada saodat asrida kechqon boraman deydi-ku, haziga umraga. Sen qaytaradi undan. Qanday? Qilib kelayotgan bo'ladi sahobalar. Qilib kelayotgan bo'lganda nima bo'lgan bu kishiga deb so'raydi deganda, shu bu kishi men hajga piyada boraman deb nazr qilib qo'ygan ekan deganda, bu tuyasi turib, buni jonini qiynashlikdan Allohga umuman foyda yo'q degan. Shuning uchun imkoniyat qilish kerak birinchi. Imkoniyat. To'g'ri, Alloh ne'matlarni bekorga bermagan. Ne'matlardan foydalanish kerak. Endi ne'mat berilmagan bo'lsa yoki ota ishchasi yo'q bo'lsa, endi boshqa gapdir. Lekin shuncha Allohga rahmat turganda Odanan şeyle de. Şimdi de arı. Jüde katta joyken. Jüde yan, jüde yan, jüde. Baş tağ. Yen bu tağlarga çıkıp, böyle öpüp, anı kılıç
yaxshi emas, chunki shirk amallarga kirib qoladi. Hozir shuni gapirganida aptobus umar ekan. Shirk keltirib qo'ymanglar. Bu yo'q, mikrofon qolib ketdi. Chunki bab eshitilmaydi-ku. Bu yerda misol tosh olib ketsizlar, rahmat sizdan ketib qolmaydi. Bu yerda joyda o'zi rahmat. Bu tog' emas. Bütün tog'da ko'chirib olib ketsizlar deydi umar akam. Rahmat siz bilan ketmaydi. Faqat endi qanaqadir suvinar qilib, qanaqadir yoqtirib olasiz bo'ladi, lekin shirk keltirib qo'ymas kerak, chunki men o'zim Madinada ham ko'rdim. Qanaqadir odamlar endi shu daraja naqlar ekan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ravzalariga qarab namoz o'qib qo'yishar ekan-da. Mana yanaqada turib, Nabaviyda turibdi, ash tomonga qabrlar tomonga burilib turib. Bu ham shirk bo'ladi, chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Allohning quli va rasuli. Alloh bu Rob, bizning Robbimiz. Faqat hojatlar Allohdan so'raladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni endi vasiyat qilishlik mumkin. Buni shu joylarga bir e'tibor berib qo'yish kerak-da. Shirk bitta degan narsalar ko'payib ketgan. Ehtiyot bo'lish kerak. Qasimga olib qo'yaylikmi? Oldiga o'tdingiz. Ha. To'g'ri, to tomonga qaratishimiz kerak o'zingiz. Turinglar. Ham video ketaveradi, ham rasmga olib qo'yaman, chiroyli qilib. Turinglar. Qo'shirib olinglar. Qo'shilinglar, qo'shilinglar, rasmga olyapmiz. Umar aka, bu tog' haqida nima deysiz endi? Bu tog' rahmat tog'i, duolar ijobat bo'ladigan joy. Kim inshaalloh buni duosi ijobat bo'ladi. Bu yerda asosan rasmlarga tushib boshqa qilib o'tirmasdan aslida tinmay duolarni qilib toqat qo'yadigan chiqib tepaga. Tirishlik kerak. Tepada ham do'konlar ochib qo'ygan, yana chiroyli qilib. Bilmayman endi uni qaysi dinga mansub odamlar ochgan. Shu yerda ham bizgalar do'konimiz avvarada. Do'konimiz avvar bo'lmasdan, demak, duo qilish kerak. O'z video to'xtatamiz, duoga o'tamiz inshaalloh. Xo'sh, hurmatli obunachilar, biz yurishni boshladik dedi-yu. Hammangiz siz qayerdan edingiz? Buxorodan. Kaslov. Ana. Monitor. O? Suv sachratib olyapti Tursunboy. Ontalib kelsa nima bo'ladi? Ontalisiga aytdim, mana misol kenga solib qo'yaman, chiroyli qilib. Hazil. Astagfirullah. Dengizga endi nimaga chiqdik degan savolga sizlarga javob berib o'tsam, plan yo'q edi. Yo, o'zi anaqan ichida bor, faqat meni o'zim planim ichida yo'q edi. Faqat bu yerga nima uchun ziyoratchilarni olib keldik? Tafakkur qilishlik uchun. Ya'ni Alloh haq subhanahu va taolo yer yuzini juda ko'p qismini hozir foiz esimdan chiqib qoldi, suvdan iborat. Ya'ni shunaqangi suvda sizni yolg'iz qolasiz, endi alohida borsiz. Siz faqat Alloh haq subhanahu va taolo saqlab turgan bo'ladi. Mana yerda cho'kib ketishingiz mumkin. Allohning mo'jizalarini hamma narsani tafakkur qilishga juda zo'r. Ham ko'ngil ayriydi-da, bir jasadga ham dam berish kerak. Chunki ibodatda chanqoq bo'lishlik uchun albatta jasadga dam berib turish kerak. Bugun endi faqat shunaqa sayr bo'ldi, ya'ni tog'larga chiqdik, Arofatga chiqdik. Videolar chiqadi alohida, xudo xolasa. Endi taassurotlarni birma-bir aytib o'ting endi videoda qo'layapman. Qat taassurotlar qanaqa? Endi umuman ziyoratda. Bundan ortig'i bo'lmasa kerak. Chunki Allohning bayatini ko'rdik. Hozir mana dengizdamiz. Mashalloh. Hozir yurmoqchi edim, lekin icha to'lqin bo'lgani uchun to'xtab turibman. Qanaqadir o'rtaga yetganda to'xtaydi, shunda boshqalardan ham icha fikrlarni olamiz. Amaki nima gap? Yaxshi. Taassurotlar qanaqa? Taassurotlar zo'r ekan. Gapiyomi? Xursandmisiz? Ha, xursandman. Esinglarda bo'lsa, Bahodir aka termopanel ixtiro qilgan akamiz ota-onalari. Men ketayotganim uchun o'zimga qo'shib jo'natib yuborishgan, bilamiz doim. Yoqdimi sizga? Sizga chi, ona? Zo'r, sog'ish qolgan omad. Amin.
Ay. Ata onga endi yuritish qiyinroq. Tashimsizlar. Taassurotlarda qisqacha. Firmadan rozi misizlar? Rozi. Biz firma. Rahmat. Hamur, zo'r. İnşallah. Ana shunaqa. Sağ bo'linglar. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Qo'yay. Aytib bo'lish kerak. Hozir bunday oralab dengiz o'rtasiga chiqamiz ekan-da. Bu haliga biqin joy ekan u mana. Nima dedi? Mana shuni palma deydimi? Nima dedi? Xurmo ham yo'q, xurmo asal. Palma deydi. Xurmo bo'lsa kerak u. Ha, hamma ham shunga o'xshash bo'ladi. Allah'a emanet olun. Endi video sanandırada devam ettiramiz.